Roblox o'yinida yangicha o'g'irlik degan karta chiqibdi. Kelinglar, sizlar bilan buni o'ynab ko'ramiz. Так, bizlar bilan birgalikda Zohirbek. Чё там, Zohirbek, qalaysan, yaxshimisan? Salom, salom. Да. Bo'lmasa qara, bu yangicha karta ekan. Biz oldin o'ynamaganmiz. Mana buni ichiga, yuk mashinasining ichiga narsalar tashish kerak ekan. Так, bo'lmasa sekin boshladik. Qani, biz eshikni buzishimiz kerak, Zohirbek. Faqat uy egasi и qorovul chiqib qolmasin, ehtiyot bo'l. Agar chiqib qolsa, mazamizdan qochiradi, aytib qo'y. Qanaqadir kalit topdim. Так, мусор, мусор chelak. Мусор chelakni olmaymiz, bizga kerak emas. Так, kelinglar, televizor. 1000 dollar turar ekan televizor, uxlatib ketamiz. Так, yonmachasi chiqar ekan televizor. Так, qani? Zohirbek, чё там o'zingda? Tinchmisan, charchamayapsan? Tinch. O, tiqilib qoldi. Ichiga tashlash kerak, tushundingmi? Ustiga qo'yib qo'ysang hisob emas. Kompyuter keysini Voy. olib chiqdim. Zohirbek, nimadir bo'ldi, qarang. Kimdir E, farqi qimmat narsani olib Короче, chiqdim. Uy egasi turib ketdi, ehtiyot bo'lish kerak, Zohirbek. Aha. Ichiga tiq, ichiga, mana ichkariga qo'yishing kerak. Bo'lmasa tiqilib qolsa, ana bu tushib ketsa hisoblanmaydi mana.